Hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridan bosamiz. Lacetti'lar, Gentra, Cobalt, Nexus 3 hammasidan olamiz. Xudo xolasa chorshanba bozor 30-oktyabr. Like'ni gumlatamiz. Obuna bo'lmasa ko'rayotgan aka-ukalarimiz obuna bo'lib ko'rishlar iltimos qilamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti'imiz. Aka kraskasi bor buni? Tomdan pastida 40% kraska. Oldi orqalari butun deb aytib o'tishyapti. Qani motorni bitta ko'raylikchi buni. 1.8 motor, konditsioner ko'rindi, metan bor, ABS bor, akkumulyator yangi. 3 litr holatlar. Motor yaxshimi? Motorlar zo'r. Motori zo'ri. Qancha yurgan bu? 200 ming yurgan. Qololmi o'zini yurgani? 200 ming yurgan. Chexol, bar, stoka, patalok, polik, mulik, monitor. Ana do'stlar, mashina zo'r holda qolsa. 200 ming kilometr yurgan ekan. Salon orqa holatlari, balonlar o'rta. Mashinaning orqadan ko'rinishlari. 10 yillik. Yurgan 200 ming yurgan. Zapaska bor, zavodskiy shumka, metan bor. Puli nech pul aka? 6200 tushib beramiz, bo'ladi. 6200 tushib beriladi. Variant yo'llari bormi? Variant yo'q, bankka qilib beramiz. Variant yo'q, bank orqali kelisha olamiz. Kelisha. Bermaganingizchi naqdga? Naqqa bermaganmiz, 56 bo'ldi. 56 ga bermadingiz. Gen ketaveradimi yo nomingiz? Ketaveradi. Ketaveradi. Nomeringiz? 91lik. 91lik? 055. 055. 72-27 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin akalar. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka Cobalt Soft savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidka e'lon qilingan. Siz 2 oy mobilda soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobilda 15 kg uchun vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobilda 100% xalos bo'lmoqchimisiz? Gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligiskiy muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishidan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi. Hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida metro orqali dastlabki qilib yetkazib beramiz. Boshqa shaharlarga через pochta orqali yetkazib beramiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazib beramiz. Gentra skvozlariga 2020-yil qonotda oldi qonot. Kapotda bor, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Oldi kapotda. Seli polnis ochilganmi? Kapotga pulni sachilgan, ichiga o'tmagan, oldi kirilovga sachilgan. Qancha yurgan bu? Ana o'ziniki. Ichiga o'tmagan. O'zini holati ichiga o'tmagan. 140 ming bo'ldi. 140 ming yurgan. Konditsioner, ABS. Gazi ham zavod. Ha, zavodskoy, pokolenie 4-chi avlod. Tonirovkaga ruxsati? Bor. 9 oy. Eshiklar sumka, polik, salon. Sizning ukangizni oti nima? Arqasini ham ko'rsatib beramiz. Bu yana bitta qazali. Diskelar qo'yib bo'lgan zavodskoy, metan. Nimami? Zapaskalar bor. Puli qancha buni? 10.5. Kami bor? Kichakam. Bermaganingiz bo'ldimi naqdga? Variantga so'rashdi. Ko'pchilik variantga so'rashyapti. Gen ketaveradimi? Gen beradi. Telefon nomeringizchi? 90lik. 232. 932-93-03 raqamlariga aloqaga chiqishinglar mumkin. Gentra shkvozlari. Bozoringizni bersin. Rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga. Bilasizlar, hozir dollar kursi juda ham yuqori. Agar siz Rossiyadan turib O'zbekistonga, Qirg'izistonga, Qozog'istonga va Tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz, unda Play Market yoki App Store ga kirib, yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring. Hali bizga rahmat aytasiz. Dardan chiqaramizmi? Necha yil? 2012. 2012. Kraskalari bormi? Kraskalari tomdan pastda. Tomdan pastida. Mexanika bu? 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya. Metani bor ekan. Metani bor ekan. Konditsioner. ABS bormi buni? ABS yo'q. Yo'q ekan.
Abiza? Balonları ekeleyen musik? Yangi iken ha? Yangi iken balonlar. Stanley rengde. Hop. Yürgeni 698 mi? Monitor bor. Çihol, pulik, bar. Pult, mult. Ama yok bu. Mana salon. Balonlar yangi. Metan 90 tali de bu ne? 90 tali metan joylashtirilgan. Qancha bu narxi? 6.5 mega kam bor. 6.5 kelishtiramiz. Ha, kelishtiramiz. Variantchi? Variantki yo'q, variant yo'q aka. Bankchi? Bank bo'laveradi. Bank kelishamiz. Generalni beraveramiz ha? General desa, xudo xolasi bo'ladi. Bermaganingiz ham bo'layaptimi? Aka endi bo'layapti, qolaveradi, qolganmi? Bozor har xil. Nomeringizni ayting. 99 lik. 314 79 90 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishinglar mümkün akalar. Bozoringizni bersin, chiqarib qo'yaman. Sağ bo'ling. Xo'p. Hoca aka, chiqaramizmi buni? Necha yili buni? Bu 12. 2012. Lasetti. Lasetti Gentra. Lasetti Gentra degan. Gentra qilib qo'yilgan. Toza Lasetti. Toza Lasetti ya. Avtomatmi bu? Avtomat karobka. Avtomat 2012-yil Lasetti edi, Gentra qilingan. Toza Lasetti edi qilingan ekan. Qancha yurgan bu? 317 000 yurgan. Motor ochilmagan, yog' yemaydi. Motor hali ochilmagan, moy yemaydi. Yemaydi. 1.8. Konditsioner ABS bor-a? Salon, chexol, polik. Salon holatlari. Pioneer magnitofon. Bar do'stlar mana. Chexol, polik. Metallargacha bu. Avtomat. Shumka qilingan. Shumka qilingan ha? Mashina akkuratni mingan ekan. Puli nechta pul buni, Hojjat og'a? 8000. 8000 kami bor. Bunday bunday. Bermaganingiz ham bo'layaptimi shu bozor? Har xil variantgachi. Bank. Bank kelisha olamiz a. Generalni bera olamizmi? Ha, o'zimning nomimda. O'zining nomingizda. Telefon nomeringizchi? 90 570 58 47. Barter-marterga to'laveradi. Bo'laradi, kelisha olamiz. Bozoringizni bersin. Sağ bo'ling. Kimdan ekan bu aka? Chidam egasi. Aka, sotuvga chiqaramizmi buni? Shart emas. Sotuvga chiqarib qo'yaylikmi aka? Bu necha yil buni? 9. 2009 qancha yurgan? 600 000. 600 000 yurgan. Pozitsiya 2 mi? 1. Ha, 1 mi? Puli necha pul? 5.5 kami bor. Baho berishmayaptimi hozirda? 48-47 bo'laveradi. Bozoringiz bersin-ki. 48-47 qilib ketishyapti ekan mashina Lasetti. Yo'q, yo'q. Kobltlardanmi? Chiqaramizmi? Sotuvga qo'yaylikmi? Necha yil buni, aka? 2014 toza. Xo'p, qancha yurgan bu? 418 000 halol yurgan ekan do'stlar. 2014-yil toza mexanika. Xo'p, chexol, bar, rul. Laqala yuribdi aka, o'sha qoqol bo'yini. ABS konditsionerlar bor-a? Puli necha pul aka? 8.5. 8.5 kami bor ekan. İşte oldini ham ko'rsatib bey. ABS konditsioner bor. 8.5 kelishtirdilar ekan. Telefon nomerlamasimi? 93lik 425 7002. 91lik 603 52 62. Variant bormi aka? Barterchi.
Kelishib olamiz, ha? Bermaganingiz bo'lmadimi? 8 qilyapti. 8 ga bermadingiz. 15 kun nasib olyapti. Aha. Aloqaga chiqib olsin, ha? Olish maqsadli bo'ldi. Oladigan insonlar bo'lsa, aloqaga chiqib olasizlar shu ikkala nomerga. Toza. Toza? Bozoringiz bersin. Davom etamiz biz Kobaltlardan. Assalomu alaykum. Aka, sotuvga chiqaramizmi? Shart emas. Kobalt kimdan aka? Mashinalarning egalari qayerga ketgan? Aka, necha ekan buni yili? Sizlardanmi? 23. Savda bo'lyapti hozir ichkarida. Gaplash. Sotuvga chiqarib qo'yaymi? Undagi internetga qo'yaman. 23 bu, ha? ABS konsernlari bormi? Bor ekan, hamma yo'q. Hamma yo'qi bor. Avtomat. 23-yil do'stlar. Zavodskoy diska balonlarda. Qani bitta yangisini ko'rib qo'yinglar. Changi bilan turibdi-ku mashina. Kondisioner, ABS. Ikkamamayzer dedimi, nima deydi? 60 000. Muqassi yo'q shekillimi? Ammo-da, qiyinda o'shanga. Qancha urgan mo'j, to'g'a? 1400. Benzinda? Puli necha pul? 16 kami bor, kelishtiramiz. Variant bormi? Naqta? Bermaganingiz qancha bo'lyapti agar sir bo'lmasa? Aloqaga chiqsin. Barter bormi? Xo'p, telefon nomeringiz. Faqat naqd. Naqdga. 90lik. 90lik? 506. 506? 8202. 8202. Bozoringizni bersin. Do'stlar, 23 ekan. Yurgan ashi 1000 kilometrdan oshiqroq. $16,000 kami bor deb aytib o'tishyapti. Gentra yangi mana. Gap yo'q. Lasetti so'raylikchi. Aka, Lasetti sizdanmi? Chiqarib qo'yaylikmi sotuvga? Shart emas. Kobalt kimdan aka? Aka, sotuvga chiqaramizmi Kobaltni? Ha, bo'ldi. Necha yili? 2015 aka, yili. 2015. Mexanika. Kraskalari qayerlarda? Bagajning yuzida bor. Xo'p, bagajning yuzi? Qanotda bor, kapotni qirg'og'ida. Oldi qanotda. I kapotni uchida? Petno bor. Kansaning abiz yo'q ekan. Metan bor ekan. Balonlar yaxshi. Polik rul holatlari. Salon ko'rib borasizlar. 228 000 yuribdi mashina. Metan bor. Havoshi tavsa. Ha, tavsa. Aka, puli necha pul? 8300 ozgina shu beramiz. 8300 kami bor. Qanotda bor, kapotda ozgina chiqmadi, qobaga shunday. ABS kansaneri yo'q, ha? ABS kansaneri bo'lgan, kansaneri necha bo'lgan? 1 yevro bo'lgan. Aha. Bermaganingizdan bo'lyaptimi? 7800 qilishi. 7800 ga bermayapsiz. Nomeringiz? 91lik 144 0505. Barter yo'llariga ham kelishib boramizmi? Barter ham qilaveramiz. Misol Matiz, Patiz, Spark, Matiz ham barter bo'laveradi. Aloqaga chiqib, gen ham beraveramiz, ha? Ha, gen ham, gen ham. Xo'p, bozoringiz bersin. Ana, bo'lmasam do'stlar. Bozor nima deyapti endi? Lasetti'lar ko'p ekan bu tomondachi. Lasetti kimdan ekan akalar? Chiqaramizmi sotuvga? Necha yili buni? 13. Qancha yurgan bu, aka? 395 000. 395 000 yurgan. Propanmi bu? Propan. 4-chi pakalini propan. Kraskalari qayerlarda? Kraskasi polni, motori ichi butun. Ha, motori ichi butun, polni bir qator sachib bo'lgan.
Avtomat ekan bu? Bu luk qani bununda? Alcantara. Hop, sidina holatlarimiz, rul holatlari, avtomat, video registrator. Yurgani qancha shunda endi buni? 395 ming. Orqalari qoraytirilgan, oynalari. Shumka polni. Shumka? Polni shumka, propan degan do'stlar. Propanda mashina yaxshi yuradi, bilasizlar, shumka. Orqadan ko'rinishlari. Narx qancha buni aka? 6.5 kami bor. Variant yo'llariga ham kelishamizmi? Barter. Bank. Barter bor. Sol Matis Patis bo'lib qolsa bo'la olar. I naqdga qanchaga baho qilishyapti, bermayapsiz? 58 58 bermadingiz. Telefon nomeringiz chi? 91lik. 662. 662. 80. 80. 52. 52 raqamlariga aloqaga chiqamiz. 1.6 da endi bu motori? 1.6 avtomat. 1.6 avtomat. Bozoringizni bersin. Xo'p, sog' bo'ling. Usta aloqaga chiqamizlar. Aka, Cobalt sulardanmi? Chiqaramiz sotuvga. Cobalt'dan bo'lsayapmiz. Yo'q, yo'q. Cobalt, Cobalt egalari yo'q, Cobalt Nexus 3. Aka, sotuvga chiqadimi? Chiqarib qo'yaylikmi? Shart emas. Pulini bilib qo'yaylik, necha yili? 18 mexanika, kraskalarichi. Mashinada bor, 102 mi? 102 ustida. Metan bormi? Nech pul deyapsiz? 2400. Kami bor. Bermaganingiz ham bo'lyapti. Qancha yurgandingiz buni? 230. 230 ming yurgan. 7000 qancha dedingiz? 8000 ga berib yuborasiz. Bora olasiz. Nomeringizni aytibing. Ana qilib aloqaga chiqishatda. 94lik 212 23-25 8 ga berib yuborasiz. Gapiroq, metallari bor. Ana do'stlar, Nexus 3. Aloqaga chiqib yuborasizlar. Lasetti kimdan ekan akalar? Chiqaramizmi sotuvga? Necha yili buni? 2012 yil. 14 13. Ha, 14 ga 13. 1.8 motori, metan bor. 2 mi buni pozitsiyasi? 2-chi pozitsiya mana. 14 ga 13. Ha, mana berkasi mana. Kondisioner abizlari ishlaydi, ishlaydi. Qancha yurgandingiz shunda? 227 ming. Tanirovkaga ruxsati bor. Sizinalari mana do'stlar. Elektr paket ekan. Salon holatlarimiz, rul mana e'tibor beramiz. Video registrator, monitor, tablo. Gap yo'q. Navrotlari bor, eshik holatlari. Poliglar tashab bo'libdi. Zo'r ekan lekin salonlarichi. Chopki qilishgan degan mashinani. Balonlar yangi. Stoplari ham tanaq turibdi mashina. Mana do'stlar, zapaska balon kuluch. Mashinani holati. Uni bitta olib bosib yuborishlik ekan mashina. Renier basta, ha? Tanaq ekan lekin. Puli necha pul buni? 9000 kami bor. Variant yo'llari, barter, bank, bomb, naqdmi? Bermaganingiz qancha? 82. 82 ga bermayapsiz mashinani. Telefon nomeringiz chi? 93. 90lik 303. 303 2535. 2535. Rulla qo'yilgan ekan, sidinalar 50 paket ekan. Sidina qanaqa u? Qanaqa mashina? Mercedes-Sidina. Monitorlar qo'yilgan ekan. Sumka mashina? Ha, eshiklar sumka bo'lgan. Eshiklar sumka, tonirovkalari bor. Genam berib yuboramiz, ha? Beriladi. Nomeringizni aytdik. Bozoringizni bersin. Aloqaga chiqsak, ha. Akalar, Gentra kimdan ekan? Chiqaramizmi sotuvga? Xo'p.
Bunu kimden ekan jentira? Çıkaramız mı ki? Neçi ile bunu? 22 jentira. Bu kanaka endi? Tepada luku yo'q, mexanika mı? Birinchi palisi mexanika. Kondisioner bor ekan, ABS bor ekan, lekin. Balonlari yumshoqidan qo'yib bo'lgan-a? Yumshoqmi yo zavodskoymi? Yumshoq. Yumshoq, ha? Metan ham bor ekan. Gap yo'q. Yurgani qancha buni? Yurgani 67. 67 ming yuribdi do'stlar mana. Xo'p, jentra tozadir, ha? Top toza. Salonga e'tibor beramiz. Poliklari tashab bo'lgan. Monitor qo'yib bo'libdi, metan qo'yilgan do'stlar, polik, yumshoq balon qo'yilgan. Salon holatlarimiz. Oynalari 22. Aka mashinani ko'rsatib ber. Etan bor, 100 talik tushadi endi bularga zapaska, qozonlari. Puli qancha buni? 12 ming. 12 kami bor. Variantga ham kelishamizmi aka? Yo'q. Naqdmi? Bermaganingiz-chi, sir bo'lmasa? 11400 ga. 11400 ga. Bermayapsiz hozirda. Gen ketoradan? Gen ketoradan. Telefon nomeringiz? 90lik 165 86 raqamlariga aloqaga chiqib olinishingizlar mumkin. Barter yo'llariga ham kelishib boramiz. Kelishib boramiz. Bozoringiz bersin aka. 22 akalar mexanika, ABS kondisioner bor. Sasiyana zo'r, endi mashina yangi, hamma yo'q bo'lib, monitor, metan, betan, yumshoq balon. Alo, qo'y, chiqib olasiz. Bo'ldi, kelamiz, olib kelamiz. Aka, bu baraka bo'lyaptimi, Nexus 3? Kelishmayapti. Nechi pul qilishyapti buni? 83. Nechi yil buni? 2018. 2018 8300 qilishyapti kamamizda. Nexus 3 8300. Avtomat ekan. 8300 qilishyapti. Akajon, nomer qo'yib qo'yamizmi bunga? Ha? Nomer qo'yib qo'yaylikmi? Yo'q, yo'q. Chartmasmi? Kraskalari bormidi buni? Ketmonchalari bor. Yurgani qancha? 250 ming. 250 ming. 8300 ga bermayapsizmi? Tamam. Nexus 3 akalar mana 8300 ga 2018. Sotuvga qo'yamizmi aka? Shart emas. Lasetti'lar. Lasetti, Gentra, Pentra. Nima deyapti endi bozor? Hoca aka, bu Gentra sizdanmi? Gentra, Pentra, Cobalt, Mobalt. Ne diyor? Şimdi divar qator bor, divar qator. Divar qator. Ana kimga seni ichi qurtdi zo'ri? Hoca aka, sizdanmi bu? Sotuvga chiqadimi? Astagfirullah. Aka, jentira sizlardanmi? Egalari yo'q shekilli. Sotuvga chiqadimi aka? Mashina ham qochib ketibdi bozordan. Bank, bank, bank. Cobalt. Aka, Cobalt kimdan? Chiqaramizmi sotuvga? Shart emas. Chiqaryapmiz, har bo'lsa bu ozor, ardor ko'pda, yana sizga o'xshatmasin. Ha, sotilib ketadi. Bo'ldi, aka. Xo'p. Jentra. Sizlardan emasmi aka bu? Nechi ekan bu? Bilmasam, ichida. Kimdan ekan akalar? Sotuvga qo'yamizmi aka? Kelishyapti. Kelishyapsizlarmi? Pulini bilib qo'yaylik, nechi yil, nechi pul? 1 euro avtomat, 16. 8700. So'rayapsizlar, 8700. Qancha yurgan? 280.
280 mi yürüyen? Kiraskeleri bu mu? Azra var ha? 8700 sonra şey yaptık ya dostlar. Cintre. Yap yok. 2016 yıl eken. Pazar bana avcı da dostlar.